Bismillahirrahmanirrahim. Mana Qibray tumanida Yangi Hayot mahalla joylashgan, Yonari mahalla joylashgan. Xo'p, dadam hozirlar jome masjidimizda hashar bo'lyapti, baraka topsin, umri uzoq bo'lsin mana. Hashar qilishib, qariyali yoshlar mana ishni boshlab yubordik, mana musulmonlarni ham yig'dik. Musulmonlarni yig'dik mana, baraka topsin. Mana musulmonlar yig'ildi shu yerga. Xudo xohlasa mana ekologiyaga rioya qilib, tozalikka rioya qilib mana qilyapmiz. Mana mana bilan yutib tursam bo'ladi, mana bilan mana. Mana mana bilan yutib tursanglar. Rahmat sizga, rahmat, rahmat sizga aka. Mana haqa degan tuyaga mador deydi-yu. Ya hormanglar, baraka topinglar. Mana mana bilan mana chilli mana bilan ham bor ekan. Ya qarang, ochilib qoldi ya. Qo'linglar gul odamsizlar, baraka topinglar. Rahmat, salomat bo'linglar hammanglar. Ya rahmat akajon, hoji aka rahmat, baraka topinglar. Mana mana shunaqa tozalab hashar qilib. Mana qarang, mana mana bu gullar ochilyapti mana shu yoni. Ekkan gullarni qilmas kerak. Bitta odamni yuboringlar, bitta musiri bor. Yuvar odam mana. Gel. Qarang, baraka toping. Hoji bola nuroniylar, rahmat, baraka topinglar. Mana gul ochilib yonlarini chiroyli o'tlarni olishyapti. Mana ertalabda bomdoddagi hasharga turishdi. Umri uzoq olsin bularni hammasini. Baraka topinglar. Mana sekin sekin. Mana baraka top. Qiynalmayapsizlarmi? Ya rahmat. Voy, Olib tashlab ketadi. cholni ham ishlab ketibdi. Voy baraka topsin. Ana. Ya umringiz uzoq mana. Bomdoddan keyin hashar qilishib mana hammani tozalashyapti. Baraka topishsin. Mana masjid yonlarini obod qilish nuroniylar, qariyalarimiz, yoshlarimiz hammasi birga harakat qilishyapti. Ana jannatda qari yosh deb edi. Xo'p, barobar kiradi jannatga inshaalloh. Mana mana bitta ham bor ekan aka, mana mana bu bor. Mana mana bular bor akajon. Mana baraka topinglar, keyin ob ana qilib o'zi. Xo'p, salomat bo'ling aka. Mana. Baraka top. Qani qo'lingizni ko'ring, changmi yo'qmi? Ha, mana mana. Bunda o'ydan chiqsangki, kelin topib kelgan edi. Assalomu alaykum. Ya Baxtiyor aka, kecha suv qo'ydilar anaqasiga, siz anaqasiga. Baraka toping. Rahmat mana chiroyli qilyapsizlar. Qaranglar, baraka topinglar. Qo'yingiz bo'lganda olib ketadi. Chiroyli qo'y mana. Ya yashanglar mana chiroyli chiqyapti, chiroyli baraka topinglar. Ana. Mana ekologiyani sevgan odam yaxshi qilyapti mana oppoq hamma chiroyli qilib. Musulmon olib rahmat ukajon mana ochildi qaranglar. Qancha joy ochildi, baraka topsin. Kam bo'lmanglar, xudo xolasa. Xudo xohlasa kam bo'lmang. Jasur aka baraka toping aka. Umringiz uzoq bo'lsin akajon. Rahmat, siz bor ekansiz mana. Mana shu obod mana. Rahmat. Mana baraka topinglar. Ya yashaylik, umringiz uzoq bo'lsin. Ya Abduvanda hojiga, shu hojiga rahmat sizlarga ham, gap yo'q, baraka topinglar, rahmat. Ana muslarni qilib oldik yoqqa ana. Rahmat sizlarga. Mana. Jasur aka, ushlab qolishni bilmaysan, ushlab turishni bilmaysan? Nima? Buni ushlab turishni bilasizmi? Mana mana mana. Sizlar qo'shaverasizmi o'zingiz? To'xta, bu yoqda mana mana manga o'xshab shu manga. Men qo'limni hozir bundoq qilib tursam bo'ladimi mana? Orqasidan bu bas chep. Yo'q, mana mana. Mana bo'ladi shunaqa? Ha, mana mana. Rahmat oqsoqollar, assalomu alaykum. Baraka toping, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, dadajonlar rahmat. Baxtiyor aka, Xudo umringiz uzoq bo'lsin, Xudo topganisi baraka bersin. Xudo mana shu obod qilsin, Alloh nasib etsin hammamizga. Ming rahmat sizlarga, qariyalar, nuroniylar. Mana shu kim mana shu obod qilsa, oxiratda ham obod qiladi Alloh. Nimaki niyat qilsa, Alloh o'zi erishtirsin. Amin. Alloh akbar. Rahmat e'tibor uchun. Mana musulmonlarni oldilar, mana bu o'tlarni oldilar. Rahmat sizga. Rahmat, rahmat. E'tibor uchun rahmat. Xo'p. Mana bola ham tushsin-da. Yaxshi tozalayapti, yaxshi bo'ldi. Mana. Ya baraka toping. Mana. Rahmat aka, Tohir aka baraka toping. Hoji buva rahmat, nuroniylarga rahmat. Qayim aka, sizlarga ham rahmat, baraka toping Muzaffar aka. Ana ko'chatlarimizni ana qilmasin deb mana so'lib qolmasin sizga ham ming rahmat aka. Mana bu anaqani olib chiqib, musulmon olib chiqib qo'yishdik, mana baraka topsin. Mana buni ham bor ekan. Qaymaga, qaymaga, mana qaymaga. Mana, mana Bu shu. anavi supurgi-yu. Ha, olib tushing, olib tushing. İşte. Ha, ha, işte, ha, işte mana boshqa anaqalarda, ha. Buni tegin mana bu anaqa bo'ladi. Baraka toping. O'shanaga rahmat sizga, salomat bo'ling. Mana bu ketib qolmasin musulmon yoshli anaqalar. Necha yil yaqinda ham. Evet. Baraka topinglar. Salom aka. Tushunmisiz? Rahmat sizga. Buniga rahmat sizlarga ham qaranglar, rahmat, salom, umringiz uzoq. Kam bo'lmanglar aka, salomat bo'linglar. Xo'p. Mana chiroyli qilib qo'yishdi, xudo xolasa. Rahmat sizga akajon. Taningiz sog' bo'lsin, hammanglar umringiz uzoq bo'lsin. Mana rahmat, salomat bo'ling uka. Kam bo'lmaydi, mana chiroyli qilib qo'yishdi. Mana tozalashib chiroyli qilib baraka topsin. Mana musulmon olib mana chiroyli qilib qo'ydi, baraka topsin, umri uzoq bo'lsin. Mana bitta ozgina ular musulmon qilib tashlaymiz. Kam bo'lmaydi, baraka topinglar. Avvalambor ekologiya uchun juda katta ish qilishyapti. Baraka tabiatni muhofaza qilsak hammamizga sog' bo'ladi. Baraka toping, e'tibor uchun ming rahmat.